Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Oq dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar Sof-Savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Pekin, Moskva va Kiyevni janglarni tugatish bo'yicha muzokaralar sari undash uchun yangi diplomatik sa'y-harakatlarni amalga oshiryapti. Xitoy Moskva va Kiyevni muzokaralarga chaqirdi. Qayd etilishicha, Pekinning Yevrosiyo masalalari bo'yicha maxsus vakili Li Moskvada Rossiya tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Mixail Galuzin bilan uchrashgan. Siyosiy va diplomatik kelishuv bo'yicha har qanday munozaralar Rossiya ishtirokisiz olib borilishi mumkin emas. Shu bilan birga Kiyev va G'arb tomonidan Rossiyaga qo'yilgan ultimatumlar va tegishli muloqot formatlari faqat kelishuv istiqbollariga zarar yetkazadi, deyiladi Rossiya tashqi ishlar vazirligida. Ma'lumot uchun Li yana Ukraina, Fransiya, Germaniya va Brusselda borishni rejalashtirmoqda. O'tgan yil may oyining u shunga o'xshash sayohatni amalga oshirgan edi, ammo bu urinishlar muvaffaqiyatsizlik bilan tugagan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Xitoy tashqi ishlar vaziri matbuot kotibi Mayoning 1 mart kuni bo'lib o'tgan brifingda barcha tomonlarni vazminlikka chaqirib, yadroviy urushga hech kim g'olib bo'lmasligini ta'kidlab o'tgan.